Koronavirus pandemiyasi Rossiyadagi o'zbekistonliklarni ham chetlab o'tmadi. Bugunga kelib yuzlab muhojirlar COVID tashxisi bilan kasalxonalarda va ijara uylarida qolib davolanishmoqda. BBC o'zbek xizmati virusdan zararlanib Moskva shifoxonalarining birida davolanayotgan navoiylik mehnat muhojiri bilan telefon orqali suhbatlashdi. Manota suv dostavlat qilamanda va har xil limonadlarni, kola, fanta, pepsini, işte pivo, короче, торговый центр, bozorlarga. 26 kuni men ish to'xtatdim. Mart 26 kuni o'sha vaziyatdan aql o'rgandan keyin ish to'xtatdim. Ungacha ham men nima deydi, maska, pechatkada, meditsinski spirt, salfetka, maska ham 750 so'mdan donatni sotib olgandim, maskani ham. Men prosta maska emas. Men yaxshi yuraydim, o'zim zashita qilib, o'zimga qarab yuramanda men postoyanno. Bunday ham emas sog'lig uchun. Unda virusni qanday yuqtirdingiz? Sheriklarim shuncha xudozorni qildim, qilmadi mani, eshitmadi. Nasib quldan quzg'ondi, maska ham olmadi. Oxir qo'ldan tikib berdim, aytmishimiz, mana shuni ol deb anaqa. Sheriklaringiz kimlar? Sheriklarim endi o'zimda bittasi kiyovim bo'ladi, bittasi jiyanim, bittasi qishloqdoshim. Kvartirada birga yashaymiz. Kiyovim bilan birga ishlayman. Men o'zim vaditel dostavka qilaman. U guruschi. Keyin bularga men aytdim, taqinglar, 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 o'tmanglar. Keyin bittasi kvartiramizga yangi keluvdi. Kelgandan keyin u aytdi, 2 kunmi, 3 kundan keyin temperatura qildi. Aytdim, nima bo'lyapsan dedim. Bizlar ishxonadan bittasini dedi, olib ketdi dedi, ana shunga bansiya tushibdi. Men aytdim, necha kun bo'ldi gaplashganingga dedim, atlashingni hammasini. Dedi, hech kim mumkin dedim, hech kim bo'lmaydi, toshna dedim, yaroqima dedim. Dedi, aka dedi, ikkinchi temperatura qilib ana qilgandan keyin, u bo'yicha 2 kundan keyin bizniki boshlandi. Kasallik belgilari qanday tarzda ko'rindi? Temperatura 38 gacha chiqdi, oyoqlar qaqshab og'rib, sonlar qaqshab og'rib, bellar yutal, boshlar, ko'zlar og'rib, ovqat yeysiz, ta'mni bilmaysiz, men ta'mni yo'qotganim yo'q, men hidni yo'qotdim, hid sezmaysiz. Keyin сразу poliklinikaga 3 martadan o'qildim, murojaat qildim poliklinikaga. 2 marta o'zim bordim, 3-uchinchisida keldi. Tabletka, tabletka yozdirdi. O'shanda ham tabletkani to'xtatmayman, ichib turdimda, har xil tabletkani ko'rsatdi. Keyin keldi menga 9-uchinchisida kuni men analiz topshirdim. Koronavirusga. 14 kuni potvrjdeniye keldi menga. 14 kuni potvrjdeniye keldi. Uyimdan keyin 2 kundan keyin yana bitta sherigim, jiyanim temperatura qilib, bunaki vaqti qiyin bo'lib qoldi. 4 kun temperatura qildi, 4-uchinchi kun bo'lmadi. Doskor chaqirtirdimda, uni ringga olib ketdi ishlab. Ringga pingani olib qilishdi. O'zim poliklinikaga telefon qildim. Uniki vaqti yana, manikida menda ikkim og'riq bo'ldi, undan keyin manik o'tdi. Maniki lyogka varianti ekanda. Uniki sredni tishola. Ularda ko'p bo'lgan narsa menda bo'lgan, xudoga shukr, yaxshi. Ammo siz ham shifoxonaga yotqizilgansiz. Men o'zim poliklinikaga telefon qildimdan aytdim, mana shunday qilsa, keyin menga napravleniye berdi poliklinika. Borib ringga o'tdim. COVID-1 легкий вариант, я не знаю. А у Шерегиндики COVID-2 средний тяжелый, я не знаю. И когда мы делаем таблетки, берем кайтарь, я папа. Кайтарь, я не знаю, я на скорую чакардым. Скорую чакардым, скорую обкитнет, то, папа, вас снялся, ага, ахвалит, огор, у нас обкитнет. Их ты дор не осберет, тасын шатолас, тасын шатолас. Уйда анча вақт кесалет, кене кенслер? Уйда ютуб, да, он али, помай, папа. Кайта-кайта подряд чакардым, да. Медираф qaytadan telefon qilaman, aytdim, mana shunday palajim. Sherigim jo'natyapti mana jiyanda. VXNda bolnichada yotdi. Men bir kundan keyin o'zim qaraman, yaxshi xabarga chiqib, men nolimayman hali. Prosta yotibdan qarayapman, chotib bo'lmayapti-da. Yana skoriy chaqirdimda, vrachlar keldi. Aytdim-da, endi aytmasangiz olib ketmaydi-da. Rojim bo'lmagandan keyin, потому что agar ana qilmasangiz yotsangiz yotaveradi, poliklinikadan bir marta telefon qiladi. Qanday ahvoling? Tamam shu. Hozir o'qildimda, keyin meni olib ketdi. Hozir uyda ikkita sherik qolgan, kiyovim bilan qishloqdoshim. Ruschani rasman bilmaydi opa. Ularni bir bola qilib doktorlarni chaqirtirib, analiz oldi. Ulardan 4-5 kunda chiqib kelardi, 5-inchi kun chiqib kelardi. Hozir yana nima muammolar bo'lyapti? Sen poraya degan joyimiz yo'q. Bizdan kvartiramiz sotilib qolib qoladi. Aytyapti hozir. Yaxshiroq joy topinglar, ishlab tezroq ketinglar deganlar. Uy egasi uydan chiqishni talab qilyaptimi? Uchastkaga chiqaradi, kvartirani yo'q deshedi opa. Tezroq yig'ib kvartirani kamida 2 oyga yo'q deshedi. Hozir qanday kun kechiryapsizlar? Talab opa,
kelin najot bo'lmagandan keyin asta ikkalasini chiqarib bozorga yubordim, ishlab arzon olqishlar, hech kim yo'qdimi, ishlabni bo'lmasa ko'chaga chiqish mumkin emas deb qo'l qo'ydirib yozdirib olgan. Man aytdim, chesnok, grechka, mana kapusta, vitaminli narsalardi, limon, man aytdim, opkina ko'proq dedim, ko'proq yeb turinglar mojizalarda dedim. Lyogka varianti bo'lishi kerak. Uch bittada opa shunday o'tadi, bilinmaydi. Bu xavfliku, boshqalarga tarqatish mumkin. Endi ilojimiz yo'q opa. Biza tilimiz bor opa, anavimiz pasterdan chiqarmayotganiga shundan qiynalib turibdi. Keyin oxir tavakkal qilib chiqib keldik. Ular endi ahvol sal yaxshiroq, lekin baribir bormadi. 26-dan ishimiz to'xtadi degandingiz. Ish to'xtagan bilan opajon. Bir ikki so'm pulni olib qo'ydikda, zapaska ishlarimdan qolgan kimga deb ishlab yubormay O'zbekistonga. Ota-onangiz, uydagilaringiz bildimi? Yo'q, yo'q, opa, uydagilarga aytmagan ayniqsa. Uydagilar aytib opajon, unda bu dadam, onam ham davlina bularni aytib ne istayotgan kerak emas. Shifoxonadan chiqqach nima qilmoqchisiz? Endi o'sha hozir opa biz bu yerdan chiqqandan keyin joy topish, bu yerda o'zi hozir biroz qiyin masala joy topishda. Hozir biz kvartiraga qaytib boramiz. Shunga ham biz aloqa shokka tumga yetishib qolganmiz. Nima qilish kerak? Kechasi uyda o'tirib mashina bilan yotdi. Mana shu ketsam bo'ldi, menga mashina boshim kerak emas. Mashina shishib tashib ketaman. Gazelim yotdi. Gazel. Endi baribir birinchi o'lchatda sog'liq kerak opa. Moshin ketsa 200 ming 250 ming ketadi. Grubo говоря 200 ming ketadi. Bir kun pulim kelmadi, o'zi charchadim to'g'risi opa. Kasal bo'lib tushkunlikka tushib qolibsiz shekilli. Ne, ne to'g'ri opa, opa, Rossiyadan charchadim, o'zi 18 yildan yashayapman opa. Rossiya o'zi nima deydi, oldingi Rossiya qolmadi opa. Juda ko'p odamlarni ko'rdim-da opa, juda ko'p, men aytaman 8-9 sinfligimda chiqib kelganman, deyaqada 9 sinfni bitirganman. Ko'p azob chekganman, ko'p odamlarga yordam berganman. Har qadamda o'zi aldov, har qadamda ana nima deydi, oldin odamlar boshqacha edi, odamlar insofga yetib ketdi opa. O'zi ne stoit kelib ishlash.